21 noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudida pora olayotganda qo'lga tushgan tuman hokimligi mulozimiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Yakkasaroy tuman hokimligida huquqiy maslahatchi lavozimida ishlagan sudlanuvchi do'konning egalik huquqini bekor qilishga doir sud ishini tanishlari orqali fuqaroning foydasiga ijobiy hal etib berishini va'da qiladi va bu xizmatini 1,5 ming dollarga baholaydi. U xizmati uchun oldindan 500 dollar bonak oladi. Tergov davomida hokimlik yuristi bu pullarni ehtiyojlarga sarflab yuborgani ma'lum bo'ladi. Jabrlanuvchining arizasiga asosan Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Yakkasaroy tuman bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda tuman hokimligi mulozimi kelishilgan pulning qolgan qismi, ya'ni 1000 dollarni olgan vaqtda qo'lga olinadi. Ochiq sud majlisida tomonlarning muzokaralari tinglandi. 30-sentyabr kuni ertalabdan noutbuk tuzatgani kelganda 1000 dollar pulingiz var mı? Hazır 500'ini o'sha kotibiga berib qo'yganman. O'sha sudyani kotibiga berganman. Yana 1000 dollar bersangiz, sizni do'koningizga chiqqan egalik huquqini 2020-yilda kuchida o'z kuchida qoldirtirib beraman dedi. 2,5 ming dollarga bittasini joyini gaplashib eldim dedi. 1,5 ming dollarga sizni joyingizni xalqi beraman deb sud bilan kotib bilan gaplashib beraman deb olgan pulni. Sudda yurist aybiga qisman iqror bo'ldi. U pulni fuqaroning ishini hal qilib berish uchun emas, farzandining kontrakti to'lovi uchun olganini ta'kidladi. Kim bordim men? Kim borgan vaqtimda o'sha ko'chada odamlar ko'p ekan, mashinalar qo'yishga joy yo'q edi. O'zim avtomashinani boshqarib borgandim. Shu uch turgan joyimda telefon qildim, kompyuterni olib chiqib bering, shoshib turibman dedim. Aka sizga dedi bir ikkita joyini ko'rsatadigan joyim bor, kiring dedi. Men kirmayman, tez olib chiqib bering, bu meniki emas kompyuter, turmush o'rtog'imniki, bog'chaniki, menga qizig'i yo'q, uni olib chiqib beravering dedim. Shunda siz kiring, shuni ko'rsataman. Shunda kirsam, shogirdlarga Bekzod akangga ko'rsat, kompyuterni ochib, shogirdlar menga kompyuterni qanday o'chirib yoqishni o'rgatyapti. Keyin kompyuterni ochib yopdimda, yana o'zini portfeliga solib chiqib ketadigan joyimda aka mana so'ragan pulingizni berdi. Keyin cho'ntagimga solib sanab oling dedi. Men shoshib turibman, chiqib ketayotgandim. Shunda tegishli organ xodimlari kelib ushladi. Shu pulni nima maqsadda oldingiz deganda shunda agar men haqiqatdan ham uni aytgani bo'yicha sudya yoki kotibga bo'lganda o'sha shu vaziyatda men to'g'risini aytgan bo'lardim. Shu joyda men aytdim, o'sha birinchi zapislarda ham unda ham menda ham zapis bor. O'g'limni kontrakt uchun pulni oldim deb aytdim. Lekin buni tavlamachilik yo'li bilan olmaganman, sudyalarda ham kotibdan birontasini tanimayman. Prokuror tezkor tadbir paytida sudlanuvchining jinoyati guvohlar va xolislarning ko'rsatmalari bilan to'liq tasdiqlanganini aytib, suddan qonun buzarni 3 yilga ozodlikdan mahrum qilishni so'radi. Jinoyat ishi bo'yicha aybi to'liq isbotlangan deb hisoblayman. Bu yerda ekspertiza xulosalari, guvohlarning ko'rsatmalari, xolislarni va tadbirda ishtirok etgan tezkor xodimlarning ko'rsatmalarini to'liq tasdiqlangan. Shu sababli bu yerda uzr kesin hisoblash holatini jinoyat kodeksining 59 moddasini qo'llagan holda 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishini, jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilanishini, shuningdek jinoyat kodeksining 45 moddasiga asosan muayyan huquqdan 3 yil muddatga mahrum qilinishini jazosi tayinlanishini so'rayman. Ochiq sud majlisida taraflarning muzokaralari tinglandi. Shundan so'ng hukm o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 168 modda 1 qismi va 28 orqali 211 modda 1 qismidan aybdor deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59, 61 moddalari tartibida tayinlangan jazolardan qisman qo'shish yo'li bilan sudlanuvchiga uzil kesil o'tash uchun 1 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik yuklatilgan lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilib, 2 yil 3 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.